Manzilga keldim. Oho, assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Bugun bir maza qilaylik. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Xudoga soldim, короче. Yalla. Men seni ko'ryapman. Haqiqat yo'q bu dunyoda. Yo'q, haqiqat yo'q. Izlamang, qidirmang. Harom qiliqlaring bor, sani bor naloni o'ynay. Iflossin. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan-da battar bo'ronlar keladi. Bo'ronlarga tayyorgarlik ko'rmoq lozim. Azroil so'ramasdan kelgay, do'stim. Rahmat, o'g'larim. От души rahmat. Joningiz omon bo'lsin.